Unga xat yozsam yozolmayapman. Ko'z yoshim yozganim yuvib ketyapti. Musofir do'stlarim chidolmayapman. Men onamni juda ko'rgim kelyapti. Pul ishqida dunyo kezib yuribmiz. Bir mushtipar uyda bizni kutyapti. Ba'zan yig'lab, ba'zan kulibmiz. Men sizni juda ko'rgim kelyapti. Ba'zan ishdan kech kelgan mahal, yo uyg'onsak erta tong sahar, onajonim tushlarimga kiryapti. Men sizni juda ko'rgim kelyapti. Men sizni juda ko'rgim kelyapti.